Mana bugun igna olayotganimga 10-kun. Ancha yaxshi. Yengilman. Og'riqlar yo'q. Ko'zimning yumilib ochilishi ham ancha yengil. Ancha yengil. Oldin ochganingizda ham titrab turardi, xuddi bir unaqa qilgandek. Zo'r bo'lib ketardi-da, qo'lim bilan ushlab ochardim. Ochsam ham qorachiq tepaga ketib qolardi. Hozir yo'q, Xudoga shukr, o'zi qo'limda tekkazmasam ham yengil ochib yemayapman. Bemalol. Bemalol. Endi lichenani oxirigacha davom ettirsam xudo xolasa. Boshingiz qanday boshingiz? Boshim juda yengil, og'rimaydi. Og'riq bo'lsa ham kecha ham boshim og'rib keluvdim. Dori ichmay qo'ydim. Shu igna olib ketgandan keyin juda ham yaxshi damabman. Juda ham yaxshi, uyqular yaxshi. Yaxshi. Bizdan rozimisiz? Albatta. Yaxshi. Alloh rozi bo'lsin hammamizdan. Albatta roziman. Shuncha yildan beri, mana 6 yildirki shu azobda qiynalayotgandim ko'zimdan. Ko'zim ko'rgan bilan qovoq ochilmasa bekor. Yurolmasdim. Hozir bemalol kitoblar o'qiyapman. Qaysidir qarindoshingiz o'sha shu kasallikdan Odessalargacha ham borgan ekan. Odessaga borib, qovoq ustidagi mayda teshikchalar qon bilan to'lib bitalib qolgan deb nur quysa ham ochilmagandi. Ochilmagandi. Lekin u payti bunday igna terapiyalarni bilmagan shekilli. Odessaga borib qaytib keldi. Shu endi olamdan o'tib ketdimi endi shu yigit? Yosh bo'lsa ham. Yosh bo'lsa ham, chunki avariyadan keyin nima qildi? U oyog'ini davolatdi, oyog'i sindi deb qo'lini davolatdi. Ko'zni keyin ko'ramiz degan shungacha qon qotib qolganda. Odessaga borib keldi-da, keyin otasi bilan birga borganda otasi aytib keldi-da. Hech iloji yo'q ekan, shunday qon qotib qolgan ekan. Shu 6 yil davomida ko'zim ochilib ketadi degan umid bormidi? Avvaliga umid qildim, keyinchalik umid ham qilmay qo'ydim. Chunki mana Chorsu tarafda nima bor? Darmonnur klinikasi bor. Unga bordim. Keyin mana u nimada? Chilonzorda. Bitta nima bor ekan? Eng kuchli nevropatolog dedi. Hech oddiy nevropatologga bormadim, faqat professor. Lekin ular yo'q. Bittasi migren deb qo'ydi.